Assalomu alaykum akalar, ukalar. Jaydari mollar ishqibozlari. Shu sizlar bor bitta ena bola molimiz bor akalar, chiroqlig'idan yosh. Mana shu ikkinchi bolasi akalar, qonundagi rost bo'lsa, uchinchisiga 2 oylik 1,5 oydan o'tgan, 2 oyga yetmagan, qornida bor qochgani. Bo'ylari 1.18, 1.20 desak bo'laveradigan. Yuvoshliklari o'ta yuvosh jonivor. Mana akalar, oq yelin yuvoshliklari o'ta yuvosh. Akalar 4 litr, 5 litr xudo xohlasa suti bor narsa. Yedirasizlar, ichirasizlar bo'ladigan akalar. Mana. Chiroqli qornidagi bo'lsa, rost bo'lsa uchinchisi akalar. 1,5 oyga xudo xohlasa chiqib qolsa kerak. Dehqondan oldik. Yaxshi narsa. Bolasi ham chiroqli bo'ladigan. Mana akalar. Shoxlari yo'q, ko'tlari butun. Chiroqli narsa. Tikka. Akalar, molimiz narxiga kelsak, molimiz narxi 23 million so'm, ozgina kami bor akalar. 23 million so'm ozgina kami bor. Vodiy bo'ylab dastavkalarimiz bor akalar, kelishib qoladigan bo'lsak. Chiroqli bitta ro'zg'or tebratadigan narsa akalar. Narxi 23 million so'm kami bor. Aloqa uchun akalar 50 kodi bilan 907 74 00 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. 907 74 00 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar aka. Xudo xohlasa bitta ro'zg'orni bemalol sut qatiq bilan ta'minlaydigan sigir akalar. Yuvoshliklari o'ta zo'r, yoshi yosh. Aloqaga chiqaverasizlar akalar, sizlardan qo'ng'iroq kutib qolamiz.